Hayajon. Bugun quyosh o'zgacha porlar, bugun sizni shirin orzular yana bir bor bag'riga chorlar. Assalomu alaykum, Mehri Daryo qadrdonim. Tug'ilgan kuningiz bilan chin qalbimdan tabriklayman. Tilagim, yuzingizdan kulgu, labingizdan tabassum hech qachon arimasin. Duolarga ochib kaftlarni, sizga tilab tillo baxtlarni, Yaratgandan so'rab baxtlarni, bugungi kun sabab ko'nglingiz to'lsin. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Doimo nurlarga to'lsin yo'lingiz, halol daromadlar tutsin qo'lingiz. Doimo ehtiyot qiling o'zingiz. Tabriklayman-da. Eng yaxshi Tabriklayman-da. sizniki bo'lsin. Kattanga tabriklayman-da. Muborak bo'lsin. Yaratgan Allohim har vaqtda qo'llab, yomondan yiroqlab, yaxshiga yo'llab, yaqinlar baxtiga sho'x shodon quvnab, har lahza hayotda omadingiz kulsin. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Bugun yoningizda sizni suyganlar, sizni deb yonganlar, sizga kuyganlar, poyingizda qolsin ko'ngil o'yganlar. O'lsa ham ko'ngilning g'amlari o'lsin. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Bu she'rim sovg'aning eng zo'ri bo'lsin. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Nargiz, sizni ham tug'ilgan kunlaringizda 60 yoshlik.